bir anekdot var. Bo'lgan hodisa Siyara alomini baloda keltirgan. İmomni ursa bo'ladimi degan mavzu bor-da. İmomni ursa bo'ladimi? Bir qozini oldiga bittasini olib kelishgan. Bu imomni urdi bu deb. Keyin uni o'tkazib, imomni ham urasanmi badbax? Agar to'g'ri bahona topib bermasang, to'g'ri vaj keltirmasang, masalani qochiraman. Nima ko'rding imomni desa, ertalab bomdodga chiqsam, bomdodda birinchi rakatga baqarani zam qildi imom. 2.5 pora. Baqarani tugatdi. Keyin ikkinchi rakatda endi aniq yo ixlosi yo Kavsar surasini o'qisa kerak. Chunki birinchisi uzun bo'ldi, keyingisini qisqa qiladi desam, Oli Imronni boshladi-yu. Uni ham tugatdi deydi. Tugatib bo'lib, salom bergandan keyin bizga qarab turib, birodarlar kechirasiz, tahoratim yo'q ekan, qayta o'qib ko'rasiz.